Ma'lumot uchun uloq ko'pkari O'rta Osiyo xalqlarining qadimiy ommaviy milliy o'yinlaridan biri bo'lib, asosan g'alaba va hosil bayramlari, to'y va sayillar munosabati bilan tashkil etilgan. Ishtixon tumanida qishloq xo'jaligi xodimlari kuniga bag'ishlab o'tkazilgan uloq ko'pkari bellashuvlarini 80 mingga yaqin fuqarolar kuzatib bordi. Mazkur bellashuvda nafaqat viloyatimizning, balki respublikamizning barcha hududlaridan, xususan Andijon, Farg'ona viloyatlari, shuningdek Toshkent, Jizzax, Sirdaryo, Qashqadaryo viloyatlari hamda qo'shni Qozog'iston, Tojikiston va Qirg'iziston respublikalaridan kelgan 800 ga yaqin mohir chavandozlar ishtirok etishdi. Mazkur bellashuvda har bir marra uchun tashkilotchilar tomonidan yutuqli sovrinlar qo'yib borildi. Bosh sovrin esa Cobalt rusumli avtomashina. Bugungi musobaqada respublikamizning barcha viloyatlaridan chavandozlar, polvonlar yetib kelgan, mingga yaqin otlar bugungi ko'pkarida ishtirok etyapti. Hammalaringizga ma'lumki, Samarqandda uloq ko'pkari sportiga, umuman ot sportini rivojlantirishga juda katta e'tibor berilyapti. Chunki hurmatli prezidentimizni ot sportini rivojlantirish, uloq ko'pkarini rivojlantirish bo'yicha alohida maxsus qarorlari qabul qilingan. Bugun mana qatnashadigan chavandozlarimiz uchun barcha tayyorgarlik ishlari qilingan. Bugungi o'tkaziladigan mana shu Ishtixon tumanida o'tkaziladigan ko'pkari maydoni ham yangi barpo etilib, yangi tayyorlandi. Mana bu ko'pkari maydonimizda birinchi marta ko'pkari o'tkazilyapti. Sohibkiram maydoni deb nom berdik. Men bir narsaga alohida e'tibor berishim kerak. Bugun mana shu ko'pkariga qatnashgan ishqibozlar bugun mana xalqimizni kayfiyati juda ko'tarinki. Avvalambor mana qishloq xo'jalik xodimlarimiz ham 2022 yilda barcha o'sha qishloq xo'jalik ishlarida yaxshi marralarga erishdi. Natijalari yaxshi bo'ldi. Shu munosabat ham bugun mana shunday bayram, mana shunday ko'tarinki kayfiyat xalqimizda mana shu ko'rib turibmiz. Musobaqa qizg'in va kurashlarga boy tarzda o'tdi. Har bir marraga yetib kelgan polvonga tuya, toy, tana, televizor, kir yuvadigan mashina va pul mukofotlari berildi. Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumanidan kelganmiz. 6 ta ot olib kelganmiz. 6 ta otdan birinchisi mana marra qildi, xudo xolasa. Endi ikkinchisi marrasi endi yaqindan harakat qilaveramiz endi. Bu ot minishlar ota-bobomizdan qolgan. Bugun tuya oldi ham mana olsam omadini bersin. Bugun ko'pkari zo'r bo'layapti, bundan ham zo'r bo'lsin-da. Avvalambor mehr berish kerak. Mehr zo'r bo'lsa, qoshli qorov zo'r bo'lsa zo'r bo'ladi. Uloqda otbozlar otini, chavandozlar esa o'zlarini sinovdan o'tkazadi. Ular uloqdan uloqqa o'z xato va kamchiliklarini tuzatib, tajribalarini oshira boradilar. Har bellashuvda yangi chavandozlar hamda uloqchi otlar kashf etiladi. Hosil bayram munosabati bilan Ishtixon tumanidagi Sohibqiron maydonida o'tkazilgan bu galgi musobaqa ham yig'ilganlarning xotirasiga uzoq vaqt saqlanib qoladi. Hayajonli daqiqalar, tomoshabinlar kutgan onlar yetib keldi. Bosh sovrin uchun qo'yilgan Cobalt avtomashinasi uchun kurashga kirishgan chavandozlar maydonda bor mahoratlarini ko'rsatishga harakat qilishdi. Natijada hammadan epchil va chaqqon harakat qilgan payariqlik mashhur Ixtiyor polvon urgutlik tadbirkor Zayniddin Ahrorovga tegishli Mercedes laqabli ot bilan sovringa ega chiqdi. Qishloq xo'jalik xodimlari kuni va hosil bayram munosabati bilan Ishtixon tumanida o'tkazilgan uloq ko'pkari bellashuvlari yuqori saviyada tashkil etilganligi bilan chavandozlar va yig'ilganlarda iliq taassurot qoldirdi.